Agar siz hozir hay demasalar, umidim uziladi. To'g'risi, umidlaringizni so'ndirmoqchi emasman, chunki X Factor orzularni amalga oshiradigan proyekt. Mana sizga ha deyman. Ura! Ibrohim aka, siz ham ha deng. Ibrohim aka, Man sizdan homiladorman. Bir marta imkoniyat bering. Ibrohim aka, Yo'q demang, Ibrohim bunaqa aka. qilmang. Iltimos. Yo'q demang. Shu shiltani turqi menga yoqmayapti-da. Zarnigor. Man sizga bitta aytaman. Yo'q demang. Ibrohim aka, bir marta imkoniyat Zarnigor. bering. Haydab yuborsangiz ham indamay Siz ketaman. eshitishni bilmas ekansiz a? Ibrohim akajon. Jalab nervimni chiqarma, pidaras. Qo'ymayapsiz, fikrimni aytishimga eshiting. qo'ying, man ham gapiray. Endi boshlasam siz bo'lib tashlayapsiz gapimni. Baqirib yig'layman. Nimalar deyapsan o'zingdan o'zing, betofiq ovsar, turqingga bir qarasangchi. Ketmayman, shu sahnaga o'tiraman. Uka, masala bu aferistsan desam, qip-qizil jinni ekansan. Eshiting oxirigacha, iltimos. Ko'likka tushiryapti gaplaringiz. Man sizga yo'q deyman. Hozir shok ahvolga tushib qoldilar, lekin hozir hammasi joyidami?